Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, bunchalar zo'r son ko'rsatuv yana efirda. Siz bizlarni yana bir marta tomosha qilyapsiz azizlar. Abbas, nima tilda gapirdingiz hozir ayni paytda? Endi Farina xon, bizning bugungi lokatsiyamiz qayerda? O'zbekiston davlat jahon tillari universitetidamiz. Bu yerda har xil tillarni bilish kerak, tushunyapsizmi? Bu yerda til o'rganish kelishadi. Men hozir sizga savolim bor, nechta tilni bilasiz? Men juda ham ko'p tillarni bilaman. Sana beraymi? Marhamat. Endi misol uchun qarang mana. Nemis, fransuz, hind, fors tillarida bemalol bez aksent jim tura olaman. Umuman gapirmasdan o'sha tillarda jim tura olaman. Sanasam sanog'i yo'q-da, tushunyapsizmi? Menimcha hamma tillarda jim tursangiz kerak. Albatta. Bu oqshom ulurim benikimsi tutamas deganlaridek, haydirlilili deganlaridek, haydi so'yla, haydi so'yla. Deganlaridek biz ko'rsatuvni boshladik, to'g'rimi? Unga hodam unigada. Tum unigdan. Buncha 2 3 bunchalar zo'rsan. Hozir hind tilida gapirdingizmi? Qo'lim hincha bo'ldi. Gapirishim bilmayman. Koreys tiliga moshroq bo'ldi. Poyexili, davay. Ketdik, boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar qanday? Yaxshi. Nimaga xomushsiz? Kayfiyat yo'q, sovuqdanmi? Sovuqdan boshim og'riyapti. Qani shapka? Uyda. Uxlagingiz kelyapti. Mana bir uxlasangiz necha soat uxlagingiz keladi? Kun bo'yi uxlagim keladi, bir haftalab. Qanaqa uyg'onib ketmaydimi odam degan? Yo'q. Nimaga uyquga to'ymayapsiz? Mana kech payt nechada uxlayapsiz? Soat 11 da, 12 da dars qilaman. Bo'ldi. Birinchi savolim shunday iboratki, nimaga aynan jahon tillari universitetini tanlagansiz? Yaxshi universitet, o'qituvchilarim yaxshi. Agar mabodo bu yerni tanlamagansiz, hozir qayerda o'qiyotgan bo'lardingiz? Bilmadim, balki Nizomiyda o'qigan bo'lardim. Bu yerda nechta tilni bilasiz? 3 ta. Rus tili, o'zbek tili, ingliz tili. Qani ingliz tilida bizni tomosha beramiz, salomlashingchi. Hello guys. Nima desam bo'ladi? Bunchalar zo'rsan sizlar bilan. Bunchalar zo'rsan. Project Who's you? Birinchi marta ko'rib turibsiz. What's your name? Shohsana. Shohsana, my name is Abbos. Bitta savolda sizga. Mana hayotingizni kimsiz tasavvur qilamiz? Ota-onam siz. Yaxshi ko'rishingizni qanchada bir aytasiz? Aytaman o'ziga, vaqtda birga o'tkazish harakat qilaman. Keling, hozir jasorat ko'rsata olasizmi qo'ng'iroq qilib, yo dadajoningiz yoki onajoningiz yaxshi ko'rishingizni aytasiz? Ha. Mana oling telefoningizni. Yana pul kerakmi deb qolasiz? Yo'q. Alo. Dada, assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, o'zingchi? Yaxshi, rahmat. Sizni yaxshi ko'raman dedi. Nimaga? Yo, o'zim prosta yaxshi ko'raman. Nima bo'ldi? Niyet yaxshi ko'raman prosta. Bo'lsay, nima qildi, nima bo'ldi? Assalomu alaykum. Milliy telekanali bunchalar zo'rsan ko'rsatuvi. Ha, bo'ldi. Ha, esladingizmi? Sog' bo'ling aka, omon bo'ling. Sen meni saqlasamish. Ko'rdingizmi, shuning uchun har qanday turish kerak. Ha, aytaman. Amakimdan buyog'iga qachon yaxshi ko'rishlarini aytsalar, uni hayron qolmang. Yuragingizni bunday hovuchlab o'tirmang, nima qilibdi ekan bu deb. Yaxshi, shoxsan ham xavotir olmang. Hammasi sessiyalarni ham uchga yopdilar. Topga yopdim. Nechiga yopdim? 4-5 yopdim-a. Uch bo'lmadimi? Mayli, endi sizni ko'p ushlab qolmaymiz. Bunchalar zo'rsan. Shapka kiyib yuring. Xo'p, bo'ladi. Omon bo'ling. Yozda ham kiyib yuring. Tanishamiz. Salom. Ismingiz? Xushnuda bo'no. Menik Farina. Ha, taniyman. Taniyman. Bunchalar zo'rsan. Topdingiz, yaxshi bilar ekansiz. Shu darslar tugadimi hozir? Tugadi. Nechta tilni bilasiz? Hozircha bitta, shu ingliz tili yo'nalishida. Va undan tashqari qaysi tillarni o'rganmoqchisiz? Mukammal. Chiman, turk tili bilan arab tilini. Shuni tarjima bo'lasizmi? Yo'q, o'qituvchi. Yoshligingizda yodlagan yoki yaqinda yodlagan she'rlarni eslay olasizmi? Al-Hazar, Al-Hazar ming bor Al-Hazar. Mana yurishibdi kiyganlar zar, Qodiriyni sotib shoir bo'lganlar, mehrobingdan chiqqan chayollar. Bizda bilasizmi, Al-Hazar degan kino har yakshanba beradi. Ko'raman. Siz qo'rqib ketasiz. Qo'rqinchli. Sizga savolim, kim ko'proq yolg'on gapiradi, ayollarmi erkaklarmi? Menimcha ayollar. Siz yolg'on ishlatishar ekan ular. Yaxshilik uchun ko'p yolg'on ishlatishadi. Masalan, siz oxirgi marta qanaqa yolg'on ishlatdingiz? Pul borasida ishlatgandim. Menimcha oyijoningizdan so'ragan bo'lsangiz kerak, to'g'rimi? Yo'q, jomladan. Stipendiyam tushgandi. Puling bormi degandilar, lekin o'zi ishlatib qo'ygandim. Ha, deb aytgandim shuni. Siz uchun baxt nima? Shu ko'proq ota-onamni tushunaman baxt deganda. Ota-onangiz ko'proq sizga nimani o'qitirishga harakat qilishadi? Kelajakda faxrlanadigan farzand bo'lib yetishishimni. Bunchalar zo'rsan. Imtihonga shoshotdim. Nima qanday imtihon? Reading writing. Ilohi omin. Imtihonlardan yaxshi o'tib keting, yaxshi joylarda ato qilsin. Qaysi birini tezroq amalga oshirishni xohlaysiz? Shu imtihondan o'taylik. Nimaga turmushga chiqishcha hali niyatda yo'qmi? Yo'q, turmushga chiqqanman. Farzandim ham bor. Rostdan?
Hocam mı amla? Ne yaşta turmuşa çıkan? 19 yaşında. Ya ben hazır sizi 18 yaşta durum ben. Buna kadar yaş görünüş sıra ne madem? Bilmadım. Herkes mi etkiledim? Ya bilmadım. Herkes mi etkiledim? Cem Uncal'ı yaş artırmasa gerek. Ama bana turmuş ortağı sizi kanak top geldi. Değil ki Tarık. Ya savçılar orkali. Bana birinci uçuruşu bir çıktıyız bana. Görünüşleri yoktu mu? Nemeler git bari bir razı buldu. Yapırışları buluşum. Uzların tutuşları belki çırayıdır, belki kiyiniştir. Şıkamaz. İmtihan geç kalma. İmtihan geç. Hayır, yaşı etvarın sağ olun. Doktor, uzun topama. Etmesine kaysı biriyle Fatima, kaysı biriyle Zuhra. Hop, salam. Kalesiz. Vay, bir kılsın ayı, koyun. Benim çiğsiz Zuhra'sız. Doptum Fatima. Hayır, hiç kim topamaz. Oyla'da ne işte farzan sıra? 5 de kızımız oyla'da. Oy canı ile bana şu 5 de kızge kandayı terbiyelerini birediler ve nüman okuturadılar sizlerge. Onun canım terbiyeler cüdeyim kette. Biz 5 de kızı osturuş biraz os olmaz. Hamamızı okutup şu dereceye çıkışımız diye. Birinci orunda onu canım turadı. Ayol kişi nümas bilen güzel boluş gerek. Ahlak, adabı bilen, terbiyesi bilen daima çıralı boladı. Kim kubra çıkı gittiği geldi? Fatima mı yok ki Zuhra? Kim kubra mikroban? Min? Keyfet ile Allah, cüdeyim kursanman, Allah o birsin. Bunçeler zorsan. Keyfet kalın. Başı zor. Nime gel bunu bugün, vahşi zor. Bugün şanba da, okuş yok. Daha mı okuş? Okuş yok, bu sene bak bileriz bir dakika. Ana onu okuş bağım ki ama. Yo, müsabak okur. Nime de? Zaka vattı. O, biz telekanal, o? Hani biraz bir mantıklı sağol bir alasın, biz tam aşağı bilirlerimiz yani. Doğrudan doğru. Hani üyde durup cevap verir şarlar mıken yok. Bolu. Hani? Halkımızda divar diyen kulağı var diken, bitti makal var. Lekin hayatta şimdi devar var ki, onu rastlanan kulağı var. Bu kanaka devar. Kanaka devar azlar. Kelim bana 15 saniye kutu duruyorduk bir. Kim cevap bu yüzeytesiz iki. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, yo yo umas. Hadi işte sanki. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hoş cevabı. Futboldaki canlı devar. Ya qoyil. Aka mana orzuyingiz qo'ygan eng katta maqsadingiz nima? Qaysi bir orzuyingiz birinchi amalga oshirishni juda xohlayapsiz shukrlarda. 2 choydan keyin IELTS imtihonim bor. Xudo xolasa yaxshi natija olish. Necha endi kutyapsiz? 9 mi? 9 endi. Qiyin-ku? Qiyin. Endi ikkinchi topshirishda 9-inchi qiyin, shu 7-8. Xo'p, IELTS oldingiz deylik. IELTS oldik, endi xudo xolasa o'qishga yordam beradi. Bo'lsa 4-inchi kursni bitirgandan keyin chetga magistratura o'qigani kerak bo'lib qoladi. O'qishdan boshqa rejalar ham bormi o'zi? Uylanishda. Vay darda biz bereket vay. Vay jigarim. Bormi birinchi muhabbat? Birinchi emas, o'sha 40 tani o'tib ketgan shekilli. 40 ta muhabbatdan o'chdingizmi? Ha. Nima, Ginnesslar kitobiga kirmoqchimisiz? Eng ko'p qizlar bilan gaplashdingiz. Ularga ortda qolaman, to'g'risi, bir xilgilardan. O'zimni do'stlarim bor deydi. Ha, sheriklar bor. O'zi hozirgi kunda bor muhabbatingiz mana hazilni tashqindi. Hozirgi kunda bor. Aha. Ona joningiz xabarlar bor bundan? Bor shekilli. Keling hozir mana qiz o'z yo'liga muhabbatga birinchi o'rinda onalar arziydi, to'g'rimi? Mana siz ona joningizga bir kunda yoki masalan har necha kunda bir yaxshi ko'rishingizni aytasiz. Oxirgi marta shu bir hafta oldin aytdim. Mana ko'rdingizmi? Ana soch yuzingizga har aytasiz. Endi keling hozir bir onajoningizga bir qo'ng'iroq qilasiz, yaxshi ko'rishingizni aytasiz. Undan keyin ularni reaksiyalaridan keyin onam uylanmoqchiman, sovchilikka borish kerak deysiz. Qani ular nimadir javob berarkanlar? Bo'ldi. Mabodo bu gapingizdan keyin haydalsangiz, kvartirada bo'sh joy bor, 50 ming so'mdan kuniga. Siz qo'rqmang, ko'chada qolmaysiz. Chunki ana kun o'zim ham aytdim, 4 kundan beri uyga kirmayapman. Voliday muhtaramam yozib qo'yganlar, ana bo'lmasam. Alo, ya, assalomu alaykum. Ha, ya yaxshi rahmat, o'zlaring yaxshimi? Ha, ya dada. Bu yerda gap bor edi. To'g'ri. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Rahmat. Men senga kelaman. Yana bitta gap bor edi. Ha, aytaver. Men ham endi uylanay, akam yaqinda uylanishdi. Sovchilikka bormisizlar? Eshitdingizmi? Ha, boramiz. Boramiz. Bor mahal kelmin? Ha, bor. Sen kelaver. Mana endi mendan ko'rasiz. Billa boram, kursatasan. Assalomu alaykum onajon. Va alaykum assalom. Omonmisiz? Biz Milliy telekanali bunchalar zo'rsan ko'rsatuvdanmiz. Esladingizmi? Ha. Abu, o'g'lingizni qachon uylantirasiz sendi? Mana o'g'limni uylantirishga ancha bor. Ye, omon bo'linglar. Abbosbek, qalaysiz? Ye, Abbosbek, ey, mani kim tanidi? Akam. Ye, salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Akam mana ko'rdingizmi? Mana oldingizga qo'ygan katta maqsadlar, orzuyingiz nima desam, uylanish deysiz mana. Amalga oshib ozgina bo'lsa yordam berdimmi? Endi to'y bo'lsa mani chaqirasiz. Bo'ldi. Milliy kanal bilan borib boshlovchiman bo'laman. Xizmatga emas, boshlovchi bo'laman, choy tashiyman o'zim. Farg'onaga o'tavorasizlar. Vodiy tomonga bo'ldi. Bunchalar zo'rsan. Kayfiyatingiz zo'r. Shoir ekansiz. Shunaqa. Kitoblaringiz ham nashr qilingan. Shunaqa chiqqan. Bo'lmasam sizdan bir go'zal, chiroyli she'r bo'lsa. Talabalik oltin
davrim. Stipendiya bor unda. Har kuni kun sanayman, reja tuzib men bunda. Bu dunyoni bir kam derlar o'ynab qolish kerakda. Hech qo'ymaydi kursdoshlar, parkka borish kerakda. Hafta o'tdi, oy o'tdi, go'sht neligin unutdik. Makron bizdan bezib ketdi, savob deb roza tutdik. Shu pulimga bu safar bozorlikka boraman, kuyib ketsin kursdoshlar. Qimmat kiyim olaman, barchasini qilarman, neki kelsa dilimga, barakasin ber Alloh shu 500 ming pulimga. Rahmat. Oyela, o'zimizni hozir ayni paytdagi talabalarga mos, hayotlariga mos qilib yozibsiz. Yashab ko'rib keyin yozdik. Qo'lingizda hozir telefon, tasmalar, qanaqadir videolar olmoqchimisiz? Ha, YouTube uchun yangicha kontent qilmoqchimiz, ijod qilmoqchimiz. Juda ham yaxshi, ijoddan to'xtamang. Bunchalar zo'rsan. Hay, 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 hay. Turishga. Maqtima qana. Mana Jahon tillar universitetining eng chiroyli talabasi bari. Krasavchika bari. Assalomu alaykum. Nima qizil galstiklar kiyib bugun nima majlis bormi yoki uchrashuv bormi? Siyomka bor. Kinomi nima? Matbuot xizmatidamiz universitetda. Dajestni olish kerak bugun. Ham o'zingiz ham o'qigan bo'lsangiz kerak, o'qiysiz. Fakultetda tahsil olaman. Ha, hozirgacha. Ha, ikkinchi bosqich talabasiman. Shunchami? Almashamiz kelamiz. Siz jurnalist boshlovchi, men oddiy mana talaba bo'laman deb intervyu olasiz. Tayyormisiz? Siz avval tomoshabinlar salomlashing. Bunchalar zo'rsan ko'rsatuvi bu milliy kanalda. Assalomu alaykum barchaga. Bunchalar zo'rsan ko'rsatuvi O'zbekiston Davlat Jahon tillar universitetida. Aka, uyalama, aka. Assalomu alaykum. Nechinchi bosqich talabasiz? O'zim ham bilmayman, aka. Sessiya topshira olmadim. 4 yildan beri birinchi kursda o'qiyman. Kreditga qolib ketdingizmi? Kredit modulga ham qoldim. Kredit modulda o'tib ham ketdim. Bankdagilar o'zi tanish bo'lib qoldi. Ukamiz yana sanmi deydi. Nima qilish bilmayapman. Uyingizdagilar nima dedi? Ha, uyimdagilar shu. O'zingga kvartira topib yashayver bolam. Bo'ldi, deydi. Qachon endi? O'zimni avtobusimga pul yo'q, xotinga qatta pul topaman. Mana o'zingiz mana maslahat bering, nima qilsam mana ishlarim yaxshi bo'lib ketadi mana. O'zingiz mana gapiring mana. Ota-onalarni duosini olsa, hammasi yurish ketaveradi ishlar. O'zingiz mana ota-ona haqida gapirdingiz. Necha kunda bir yaxshi ko'rishingizni aytasiz? Haqqoniy tarzda. 2 kunda bir telefon qilaman, yaxshi ko'raman demasizlarda. Ha, birinchi muhabbat kerak marta aytasiz. Birinchi muhabbat to'y bo'lib ketdi o'zi. Baxtlar tilab g'am quchgani, muhabbat kador tikkani, alamimdan may ichgani. To'yinga borsammikan? Nima bo'ldi? Ushlab qolish harakat qilmadingiz? Sinfdoshingizda to'y bo'lib ketgan. Yuragi og'ridimi? Endi bo'ladi. Ummonni qaysi qo'shiqni eshitdingiz? Qilganda qaysi qo'shiq yaxshi talda bo'ldi? Ne kerak aytim nega? Begonadaysan menga. Ne kerak aka nega? Begonadaysan menga. Nasiz ezilibsiz? O'sha o'zi birinchi muhabbat o'zi ko'rib turgan bo'lsa hozir nima deysiz? Baxtli bo'lsin. Hali ham ko'ngil bormi? Yo'q. Yo'q, ha? Yo'q. Peshonangizga undan ham yaxshiroq yozilgan. Peshonangga yozganidan ayrilma yor. Jonim chiqar qo'shiq aytsam. Ayrilma yor. Peshonangga yozganidan ayrilma yor. Jonim chiqar qo'shiq aytsam. Ayrilma yor. Bunchalar zo'rsan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyat? Juda yaxshi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shartda. Hormaylar. Rahmat, bor bo'ling. Yaxshimi? Keling, do'stlar, kim intervyu olish? Yo, birinchi men keldim, bo'ldi. Nimaga donuziki? Haqqoniy. Yo, to'xting, to'xting. Siz tanlang. Qaysi birimiz bilan suhbatlashmoqchisiz? Ikkala o'yli bilan. Yo, donuziki, qani, haqqoniy bo'ling. Bitta o'yinglarchi. Xo'sh, buni yutib qo'yadilar-da. Yutib qo'yasiz, xo'sh. Siz bilamiz, nima qilishingiz? Yutqizsam ham bular bilan suhbatlashaman. Ana balki rostdan yutarsiz. Yutsangiz indamay ketaman. Yutqizib qo'ysam-chi? Indamay ketasiz. Indamaysiz, ketasiz chunki. Ana 1 2 3 don don ziki. Ey, bo'ldi, boring, boring. Mayli, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Endi ko'ryapsizmi, ko'rib bitta qarang, haqqoniylik kechiramaydi. Mayli, men ketaveraman. Onajonim sizlarni juda yaxshi ko'rardilar. Ismlar nima? Zaynab ismlar. Zaynab onam, sog' salomat bo'ling. Bu qiz qo'ymadim, esa qiz bilan turib olardim. Keyin o'zingiz oldingiz bo'ladi. Sog' bo'ling. Bo'pti, sog' bo'ling. Xo'sh, yaxshimisiz? Ham yaxshi. Menimcha bizni ko'rib yana ham kayfiyatingiz a'lo bo'lib ketdi, to'g'rimi? Juda ham zo'r bo'ldi. Har kuni tomosha qilasizmi? Uydaligimda ko'p ko'rardim, chunki uyimdagilar har kuni ertalab sizlarni ko'rsatuvlarni ko'rishardi. Anu kayfiyat ko'taradigan ko'rsatuvda. Aha. Mana bunchalar zo'rsan ko'rsatuvga 3ta ta'rif bering. Xo'p, samimiylik bor, mehr bor, juda ham chiqishimli, kirishimli sizlarda odamlar bilan. She'r bilasizmi? Qo'shiq ayta qolindan ko'ra. Qo'shiq, qo'shiq. O, juda ham yaxshi. Qaysi qo'shiq ekan? Bunchalar zo'rsan ayta qolindan ko'ramiz. Bunchalar ko'rsam ketdik. Bunchalar zo'rsan. Bunchalar go'zalsan jonim, seni sog'insam. Bunchalar qiynaysan meni. Kim sizni qiynayapti? Sessiyalar qiynayapti. Hammasini o'tkizmi? Hammasidan emas, bittasi qolib ketdi shuncha. Endi unga yana tayyorgarlik ko'rasiz, to'g'rimi? Shunaqa. Sizga omad tilab qolaman. Charchamang. Oyijoningiz agar bizni tomosha qilsalar, salom yo'llab yaxshi ko'rishingizni aytib qo'yishingiz mumkin.
Xal telefon qilsam bo'ladi? Bo'ladi. Bemalol. Assalomu alaykum. Nanajon yaxshimisiz? Ha, tushundim. Sizni yaxshi ko'raman, Nanajon. Ay, rahmat. Otamdan yaxshi ko'raman. Oldinga bunchalar zo'rsan keldi. Ha, to'g'ri topdingiz, Nanajon. Bunchalar zo'rsan ko'rsatib. Qayerda sezdingiz? Rahmat sizga kattakon. Nima deysiz? Ha, yaxshi yuramiz. O'zingiz charchamayapsizmi? Ha, Xudoga shukr, rahmat qizim. Yaxshi ko'ramiz sizlarni. Abbosni ham, sizni ham. Rahmat, rahmat katta. Jonimga siz bergilay. Kelinglar tomonlarga. Buxorolisiz, Buxorodansiz, to'g'rimi? Buxorodan, Buxorodan. Niyat bor, niyat bor. Albatta Buxoroga boramiz. Kelinglar, mehmon qilamiz albatta. Xudo xohlasa. Xursandmisiz? Qanday hissiyotlar bo'ldi? Juda yaxshi. Juda yaxshi. O'zingiz yengil his qilyapsiz, to'g'rimi? Oyim bilan xursand qilganimdan xursandman. Bunchalar zo'rsan. Assalomu alaykum. Kim anu oldim. Bitta qoravoy qiz oldim. Hoppa. Nima intervyu berib yubordi? Endi so'raganini birinchi yugurganiki emas, berganiki. Ha! Qafa bo'ldim. Uzr endi. Bitta qo'shiq aytib bersangiz kechiram. Agar oshiqligim aytsam, kuyib jonu jahon o'rtar. Ya kechirdim, sog' bo'ling. Yaxshi gapirib turing, bunchalar zo'rsan. 1 2 3. Bunchalar zo'rsan. Sog' bo'ling. Qanday bildingiz? Qayerdami? Bunchalar zo'rsan ko'rsatib. Ismim? Farina. Yaxshi. Siz ismingiz? Mushtari. O'zimizni qaysi shoirlardan, adiblarni yoqtirasiz? Muhammad Yusuf. She'rlarini ham? Yes. Bilasiz. Bo'lmasam Muhammad Yusuf she'rlaridan parchagina aytib bersangiz. O ota makonim, onajon o'lkam, O'zbekiston jonim to'shay soyangga, sendayin mehribon yo'q, seningdek ko'rkam, rimni alishmasman bida poyangga, bir go'sha suv bo'lsa, bir go'sha qinlar, qancha yurtni ko'rdim, qancha taqdirlar, qayga borsam suyib, boshni tik tut deb tog'laring ortimdan ergashib yurar. Qoyir. Sizni ko'rib to'xtab turdim, chunki onam aytadilar, har kuni ko'radilar-da sizlarni, Abbos bilan Farina. Voy, sen oldingdan shu chilar chiqmaydimi? Men har doim shu kuzataman, sen ham chiqib qolsang edi shu milliy etvida, deb ko'rib o'tiradilar-da har kuni. Mana chiqib qoldingiz. Bo'lmasa nima qilamiz? Ularni eslaymizmi? To'g'ri qilamizmi? Alo, assalomu alaykum, oyi, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Ayo, men sizga bitta gap aytmoqchi edim-da, anchadan beri. Ha, ayt, ayt. Men sizni yaxshi ko'raman. Ha, qanday yaxshi bitta. Sizni bitta niyatingiz bordi-ku, menga har kuni aytib yurardingiz. Sen nimaga uni bunchalar zo'rsinda chiqmaysan, devdingiz. Mana men chiqibman, bunchalar zo'rsan ko'rdim, Farina oldim-da. Farina xon, yaxshi ko'ramiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Eshitib turibman hamma gapingizni. Qanday yaxshisizlar? Nimalaringiz juda yoqadi. Men bunchalar zo'rsan har kuni ko'raman. Bugun ertalab ham ko'rib o'tirdim. Rahmat. Har kuni niyat qilardim. Meni ham qizim chiqarmagan jerdan. Mana niyatingiz haqiqatdan ham xolis ekan, amalga oshdi. Hozir ayni paytda qizingiz bilan birga suhbatlashib turamiz. Rahmat. Omadlaringiz bo'lsin. Har doim sizlar ishlaringizga omad tilayman. Har doim bardamon bo'lsin sizlar ishlaringiz. Rahmat kattakon. Jon, rahmat. Siz borsiz, biz bormiz. Qoyil gap bo'lishi mumkin emas. Qo'shiqlar ham aytib turasizmi? Onda-sonda. Bunchalar zo'rsan. Assalomu alaykum. Xafa bo'laman. Hozir yig'layman. Voy, ha duo qilib boraman semestrdan o'chasizlar. Farqi yo'q ekan. O'zi uchib bo'lganmi deyman. Mayli, davom etamiz. O'chiring. O'chiring. Mana. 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 Qo'lim mana. Qalaysiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qo'limni ko'rsatayman mana. Kayfiyatlaringiz qalay? Yaxshi. Qayerga ketyapsiz sir bo'lmasa? Uyga. O'qish tugadimi? Yo'q, bizda hozir praktika edi, hujjat topshirishga kelganman. Nechinchi kurs talabasiz? 3-chi kurs. Ha, degan universitetga o'rganib, xonalarni yoddan bilib, ha? Mana 3 yil ichida kimni darsda eng ko'p qiynalasiz mana? Rostda gapirsam mana fanlardan. Qaysi fandan ko'proq qiynalasiz? Hozirga qiynalmayman, oldin reading writingda qiynalganman. Reading writing. Ingliz tilida yaxshi gapirar ekan mana. Nechta til bilasiz? Ikkita. Ingliz, turk. Rus tilimi? Yo'q, rus tilini bilmayman. Turkcha so'zlar bilyormiz? Evet, biliyorum. İyi günler, herkese iyi akşamlar. Yani Kemal'in hemen meşgul gaplar var. Aslı gayerliksiz. Buxoro'dan. Hani biz Buxoro'li muhlislarımız var. Judayam ko'p militer kanalda. Buxoro'cha sizga bitta salomlashib qo'ying. Assalomu alaykum, yaxshi. Buxoro'cha şey emas bo'lardi-ku. Shu assalomu alaykum dedi Buxoro'da ham. Mana bitta savolda. Buxoro'ni ko'proq nimasini sog'inasiz? Uyim bo'lgani uchun sog'inaman. Uydagilaringiz. Qachon oxirgi marta ko'rishingiz? Yangi yilda borganimda ko'rgandim. Oho, yangi yil. Bir oydan sal kam oshdi-da. Sog'inasizmi? Ha. Sog'inganingizda yig'laysizmi hech?
holat bo'ladimi? Yo'q. Oxirgi marta o'z qachon yig'ladingiz? Esimda yo'q. Iloyim, yig'lamang. Mana shunaqa yig'lagan kuningiz esingizda bo'lmasin. Endi keling, hozir uydagilaringizga birov yaxshi ko'rsangiz aytib qo'ying. Sizlarni yaxshi ko'raman hammalarni. Baxtimga sog'omon bo'ling. Turk tilida. Hepinizi seviyorum. Benim için sağ olun. İngiliz tilida. I love you all of my family. Always be healthy for me. Sağ olun, yaxshi gapirdingiz. Bunchalar zo'rsan. It's a we are beautiful. It's not. It's so good. Tam tam. So good. Tam tam. Agar you. Haqiqatan Jahon tillari universiteti bunga ajoyib ta'sir qilib ketdi-ku, Abbos. What? I don't know Uzbek. Please, manga inglizcha gapir. Okay. Okay, yes. It's a here. Goodbye, goodbye. Uzbekcha gapiring, Uzbekcha. Ajab turing. Odamlar ko'rgan odam ingliz tilini bilar ekan, Abbos o deb o'ylaydi. Keyin to'laga ingliz tillarga yaxshi biladi. Muxlislar, sizlar bilan ertaga ko'rishguncha o'zingizni asrang. Goodbye guys. Albatta, sizlar o'zingizni asringlar har doimgidek. Ertaga ko'rishamiz. Siz ingliz tilini bilmaydi, o'qimagan, bilmaydi. Man bo'ladi ingliz tilini. Ingliz tilini bir piyolaga suvga qo'yib yuborganman. Bo'ldi, oldinga. Shu yoqqa chiqish shartmidi hozir bo'yingiz uzunligini ko'rsatib. 1 2 3. Bunchalar zo'rsan. Yaxshi keling-da.